小船要多乖，人贵不分深夜愁，得饮就是千饮酒，得风流是解风流。保长，手拿拐杖，头戴礼帽，哼，保长。想笑却哭，想哭却笑，保长，好人难当，好人难当，保长，你做人做狗快死了！风流啊风流，喝酒啊喝酒。人间岂容贵做主，人生共度后三后。喝酒啊喝酒，风流啊风流，乱世幕布一时秋，寒食江山天不由。Hammalar qaranglar. Yangilik kuch harakatiga faol yig'ish nizomi. Bu yer birisi bor ekan. Nim qilsa, nim maqsad o'sha. Nim qilsa, nim qilsa, nim qilsa. Yig'mas, nim seliq. Cho'ng tarasalig'i, menda pul yo'q. Pul yo'q? Yaxshi qo'yib aytmanglar. Ha? Hey, baş topşur. Binbaş, musibet beci. Wang Begim, Wang Begim. Tura. Nima ish? Silah topshir. Nima silah topshirman? Nima silah? 72 silahı. Nima 72 bo'lsin? Ha, sana tushuntirib o'tirmayman. Gipni ish bajarish o'rniga berib ket. Bak. Hey! Talaşmanglar! Biz ısıtılgan göç isek, göçsülük tapşırdık emas. Nimeden tapşırımız? Şu emas mı? Nimeden tapşırımız? Qanday degan gap bu? Sizlar hozir qalay muqachilikni tuzash mas'ul ekanligini bilamsizlar? Jon Uyanjon. Jon Uyanjon doim g'o'rida turmush kechirdi. Sizlar oshpazolga kirsanglar, sho'vi ko'rish bilan chilagan jondo yeysizlar. Ha degandilar. Isıtılgan göç yeyimiz devatsizlar. Seliqni sizlar topshirmasanlar, kim topshirdi? Tahrat qilsamiz, seliq topshirdi ekanman. Men qaysimada xiloflik qilibman, ha? Shu emas bu. Jon Uyanjon. Jon Uyanjon, yangilikka ko'chish harakatida hamma joyning tozaligiga rioya qilishimizni tashabbus qilgan. Sen tahrat qilsang, chivin paydo bo'ladi. Chivin qalaymiqan uchib yursa, yangilikka ko'chishning qandaqmi? Yangiligi bo'lsin. Bizning yangilikka ko'chish harakatiga seliq yig'ishimiz bu. Puhralardan elib yeni puhralarga ishlatish-ku. Ilojan. Tamoqning o'rniga qozonni niye o'tibsiz-da? Ha? Biz nomrod tursak. Ha. Sizlar tulburiktirib, meni bo'lgan turib yana nomrod bo'lib ketdingizmi? Hey? Biz sizlarni bo'lamadik. Ha? Bundaq deslar bo'lmaydi. Agar xolislari urib tillamamlar. Nima qilyapsiz? Savodimni chiqaryapman. 2 3 To'g'ri. 3 Andın 4
Ben tötni yazamayman. Miloşan, ben zihninizin çeşmeyi. Şiradaki küncütni terip ettim, ha? Ne qilishayli? Da. Sizlar mening uyimdan ep ketgan narsaning hammasini yana 3-chi yangiga o'z roziligim bilan bergan iliq but sotvodim boshqasining hammasini darhol qaytirib bering. Nimani qaytirman? Biz ya ammisak. Ma'qul. Amidingiz, ha? Yaxshi. Hamza, men sizga yangilik kuchlikning nima ekanligini bildirib qo'yay. Ha? Ben tushunmadim. Tushunmadim? Zhang Yanjiang. Diqqat. Zhang Yanjiangning yangilik kuchni tashabbus qilishi hammamizni yangi turmushga erishtirish. Yangi turmush kechirish uchun pul xarjlash kerak. Shunga hamma odam yangilik kuch sharikatiga silah topshirishi kerak. Yangilik kuchga moslashganlar topshirishi, qarshilashganlar texmi topshirish kerak. Zhang Yanjiang qanchalik topshirishni mening belgilashimni aytdi. Zhang Yanjiang seni Wang Cho'qurni bilamdi. Ha, ben sizni aldamayman, ha? Bu atraf boshlig'i Zhang Yanjiangning aloqalash xotirasining ustiga birinchi bo'lib jahondagi birinchi tutundagi Wang Yaozu deb yozilib ekanligini o'z ko'zi bilan ko'ribdi. Ondaqda siligimi ancha muncha naptak kedak, ha? Samirib qolg'ideklar. Nada naftigido. Bucho chekkinim javri jafo anglig'inim toptana degandek. Vaqt kelganda ma tegirg'ini qanchalik kim biladi uni? Ey Loshan. Yo meni yotib qiladigansiz, ha? Shunda. Baya ailega yotliq bo'lamdi. Albatta. Nayi bazırdaki tavardurdun dükkanı açkan bay ailege yatlık buludu. Ula dükkan açkandan keyin pulni samandek hajlaydi da. Ha? Amsa siz ularning soyasida jon boqqandaksizda. Mening momamma Nayi bazırdaki emeldarning qizi edi. Bizning yovmeza bay ailege yatlık bo'lsa, li cematimizning qabrisi yaxshi joyda bo'ladi. Ha, kiyimkilarmi rohatda yashaydi. Ha? Siz bundaq degandikin, mening ko'nglimda samba bo'ldi. Ko'ngilda sambog'ini yaxshi, ha? Nima? Ko'nglimda samba bo'ldi. Bu sizning nima deganlari? Ha, ish bitirish o'rnimning oldi temiga choplagan silahni ko'paytirishni e'lon qilish nizomini ko'mdingizmi? Men xatolmayman, ko'mdim. Amsa oldingizda uqtirib qo'yay. Qizini yotliq qilganlardan to'y silig'i olaman. Nima? To'y silig'i? Uning ustiga o'g'il tarafning oila ahvoliga qarab bahoni bekitgan gap. Loatrat boshlig'i. Loatrat boshlig'i. Sen bilan o'tira. Bo'ldi, o'tirmay. O'rtirib kulib qopdi men. Loatrat boshlig'i. Sildan so'raydigan muhim bir ish bor edi. Silik topshiramsan. Nimaga silik topshiraman? Loatrat boshlig'i. Bizning yovmeni yotliq qilayli desak, bu Wang Cho'qur to'y siliq olaman deb turib olib bordi. Liloshan, Wang Cho'qur rost deydi. Meyiplardan boshqalarning hammasi silik topshirish kerak. Loatrat boshlig'i. Bizning munosabatimiz alayda bo'lgandan keyin bir yo'l qo'yishli bo'ladimi? Liloshan, bu mening cho'ngchilik qilganim emas.
Bu işte ben yol koyammayım. Ha? Loatret başlığı. Sile icarikeş dehqonlardan seliq chiqqan bo'lsa, men qo'shiq qo'llab-qo'llagan bo'latdim. Lekin bizning oilamiz o'xshamaydi. Sile bilala, cho'ng o'g'lim qismda bo'lgandan keyin bizning oilamiz harbiylar oil taobati hisoblanadi. Asta Li Laoshan. Zhang Wuyanjiang. Zhang Wuyanjiang. Zhang Wuyanjiang urush qilishni pul olmaydi. Ammo davlat armiyasidagi 8 million odamning har biri kuniga bir jingdin guruch yesa 8 million jing degan gap. Anglasam, davlat xazinasi quruqtilib qolg'achqa, umi qiynalib qopdi. Harbiylikka tutib ketilganlar oila tabobat bilandir, yapon qarshi turg'uchilar oila tabobat bilandir, kari yo'q. Shundaq. Hozir shundaq bo'lib qoldi. Yapon qarshi turg'uchilar bilandir, harbiylik tutib ketilganlar bilandir, kari yo'q. Lekin Loatret başlığı, biz yana bir tavallik fikrimiz emasmi? Biz nima fikrimiz? Tunishqa. Bo'ldi. So'zlama. Tonish bo'lganlardan texmi ko'p olaman. Qalaymanqanchilikni tuzash majlisida davlat qonuni ra'imsiz. Davlat qonuni ra'imsiz. Dadamga nim bo'pti? Uqmudun. Tönögün kelipli yatqan. Ya birnim yemeydi. Elişip qalmaganda? Nädim elişip qaldı. Meningçe, o yomizning to'ysilqidan ensiravatqan gap. Qanday qilamiz? Yomiz qani? O'jirsida. Chaqirib chiqinglar. Yomiza! Dadam chaqiryotdi. Apa? Tez bo'l. Mana. Dada, nemişti? Yomi, senden so'rab baqay. Sening yatliq bo'g'ing bormi? Dada, nemişqa bo'lmag'idek? Yatliq bo'g'ing bo'lsa bo'ldi. Men atil noibozroq kirib bu to'yni yandırib o'taman. Yandırib o'taman? Dada, sen aniq anglading-ku. Mening yatliq bo'g'im bor da'vatman. Aniq anladım. Yatliq bo'g'im bo'g'ashqila bu to'yni yandırib o'taman, da'vatman. Ha? Sen Apa, dadam odamni qaymoqtirib qo'ydi-ku. Menmi qaymoqib qelyapman. Sizlar to'yni nemishqa yondirib etdilar? Hay! Bu to'yni yandırib etmasam, onunla başqalarını tunuşturğılı bo'ladimi? Başqalarni tunuşturamsan? Ha? Men lozim emas. Men sen ailasiga yatliq bo'laman. Ha! Yomi! Sen yatliq bo'lishni biladi ekansan. Bilamsan. Sen yatliq bo'lsang, hammamiz shamol yeb, butxonada turamdiq. Sen zin oilasiga yatliq bo'g'ining bilan men bu to'yning siliqini topshira olmayman. Sen Hey, Yomi! Hey! Yomi, Qaytirib kelin. Yomi! Yomi xo'p bo'lib qoldi. Men bu borman. Xudud, men bu borman. Dadisi, rostla ashundaqcha to'ysilik topshiram deganmiz. Bo'lmasa, men onunla başqa birini tepib berishni o'ylaydim-mi? Bunda qilaylik. Sizlar uni xotirjam qilib turinglar. Men nohibozlik berib, to'yni yandırib etib, ondan Mushan onini izlay, onunla namratroq birsini tepib beraylik, ha? Yomi. Dadam pulga amroq odam. Undaq bo'lgandan keyin baylarning hammasini yondirib etadi. Buni yangilikqa ko'chish majburlayotdi. Ammo men yotliq bo'lmamdim. Kim sizni yotliq bo'lmaydi deydi. Meningcha, sen oilasini yondirib etsimi bo'g'idek. Qarasam, sen boyvachi ishonchsizdek turadi. U uyimizga kelganda hojatxonaga nech qatim kirganini ko'rmadingizmi? Jiq yevilib, iç sürüp qaldı. Nerede jiq yevilib, iç sürüp qalıdı. Men hojatxonaning yendan o'tib ketib olsam, tamaki purab ketdi. Meningcha, uning ikkinchi akamdan farqi yo'q ekan.
Siz onun yadap ketganini bayqamadingizmi? Undaq er bilan o'tganning rostida hech qanday foydasi yo'q. Undaqda dadam sizga boshqa birisini tepib berman deydi-ku. Siz rostida kamkutsiz erni topa olaysiz. Uningda ko'ngilli turmush kechirsiz, ha? Xotin! Ha? Xotin! Ah, Nima deyishyapsizlar? hech nima deyishmidiq. O'yningni o'yna, ha? Sizlarning gapinglarni anglayman. Rost hech nima deyishmidiq. Yome, Hey, biz rostida hech nima deyishmidiq. O'yningni o'yna. Yo'q, yo'q. Qara, qisqish baqa. Qani. Ana, tez bo'l. Ha? Tez. Kechib ketdi. Qaramamsiz. Bundaq erga tegib qolsangiz, kunlaringiz ma'nosizla o'tgan. Bombigim, çatak çıktı. Neymi çadak çıktı? Ay, Leyla o'sha Noya bozoriga berib, Yomining to'yini yondirib etibdi. U yana Mushan onani izlab, Yomiga qaytadan loyiq topqidek. Yaxshi qipsan, Leyla O'shan. Yaxshi qipsan, Leyla O'shan, ha? Leyla O'shan degan bu qahvash Yomining to'yini yondirib o'tib, seniqdan qaçmoqchi bo'pti-da. Menimcha shundaqdek turdi. Sen Leyla O'shan Yomini o'yga solib, mangu ergi ba'misanla. Men Wang Cho'qir sening advingni ba'may qo'ymayman. Bombigim, nima ko'radilar, ha? Cho'ngchingda chiqarilgan markaz gezdi. Voy, nima qandaqchiq. Ha. Bir oyda aram bir qatim keladi. Xabarlarni ko'ndirib ketganlarni ko'rdim gap. Nima ish? Men sizlarga bir xabarni yetkazgili keldim. Mushan ona Yomiga 10 necha loyiq tuyushtiribdi ekan, biroq Leyla O'shan birini yaratmabdi. Uning qanday tanlaydiganini bir ko'ray. Voy. To'lazim ailesini o'ylagani kirib oldilar, yo'qlar. Kirdilar. Ha, Şembigim, sizlarga desam, bu Subo degan, bu Vujabodiki boy oiladan, uning oilasining necha 10 moy yeri, 5 ig'iz cho'ng qo'sh uyi, yana texi 2 kolisi bor. Voy, qarasizlar. Bu ularning oilasidagi 5-chisi, uning qari qosh yo'g'on ko'zlik burnining qanshalik og'zini ochib qo'ydigan qarasizlar. Uning qaddi qomatini kelishgan yo egiz yo baka yo semiz yo o'riq emas. Voy, Şembigim, sen uni qilchimi qusur topolmaydilar. Şembigim, sizlarcha qandaqroq ekan? Bo'g'idek. Yarıdı. Voy, bek yaxshi bo'ldi. Şembigim, amsa bu Subo yomisini ko'rib baqsa qandaq, ha? Bo'ladi. Yomey. Bu bizning yomisi bo'ladi. Bu Subo. Bu Subo. Sizlarcha qandaqroq ekan? Hech qanday emas ekan. Bo'ladi ekan. Voy, bek yaxshi bo'ldi. Men bekorga mangan bo'lmabdiman. Şembigim, sizlar to'y kunini mushi yerdilar. Bekitildimsizlar. Ma'qul. O'si bu. Sizlarcha biz bu to'yni qachon qilsak bo'la? Sizlar desizlar. Sizlar Sizlar, o'zlari desizlar. Voy, bir talashmanglar. Kelar oyning 6-kuni qilsak qandaq deysizlar? Ha? Ma'qul. Kelar oyning 6-si bo'lsin. Tutunbegi, Shinjanga. Siz bu yerda meni saqlayotganmidingiz?
Shundaq silini saqlayotgan edim. Yürü. Yürü. İki kirip para alışaylı. Yürü. Mushada paranglaşaylik, kirmay. Ha. Dadam yovmeni yatliq qilmoqchi edi. Shunga Silik tapşırıqlı kepsizde. zodi qanchalik topshiramiz? Avval aniq bilib olay. Bunun da... Bunun layığının âli ahvalıga qaraydigan gap. Bizning oilamiz bilan o'xshash chiqadi. Necha moy yeri bor? Üçüncü yenge. Leylavşan silik tapşırıştın kaçıp... Şundaq bay ailini yandırıp ötüp... Yağmeyge tazı namına birini tep beripti. Tömür xorazda o. Tutunbegi. He? Bizni da'vatlamdilar. Buning hammasiga o'zlari majbur qilgan-ku. Üçüncü yenge. Nimalarni deydigan siz? Kim seni mecburlaptı? Kim seni mecburlaptı? Bunu Canlı yencan özü tapşırgan iş. Ben fakat yuguritim işlanıp kılıvatıman. Oy! Kırket! Ben üçüncü yengini falan alışadım hemen dak. Üçüncü yenge. Emniyette ben sizlerin ailelerine pek köngül bölümen. Sizlerge küçümden yetişici yardım kılıvatıman. Bırak, lo etraf başlığı bir çığın tutuvatıdı. Üçüncü yenge. Men sizga bo'lgan ko'nglim taqi o'zgarmadi. Zodi qanchalik topshiramiz? Udilla davasla. Qanchalik topshirdigan ularni? Men nima bilay? Buni loatrat boshlig'idan so'rab boqay. Loatrat boshlig'i qanchalik topshirsin desa, 5-chilik olaman. Hey, 3-yanga. 3-yanga. Yana birda paranglashmamdoq. O qaqvash. Purg'ilimi qo'ymada? Loatrat boshlig'i. Loatrat boshlig'i. Sizlardan so'raydigan bir ish bor edi. Leylavshan qanchalik silik topshirsa bo'lar? Bununla ko'nglimda son yo'q. San bo'lish kerak-da. Hamisi 5000 koy topshirsin. Ma'qul. Banchaqor. Ha? Sen yaqindan buyon go'roxonadan nurg'un pul topgansan. Menga xursandlik qilsang bo'lmaydi, joma. Ha? Loatrat boshlig'i. Sizlar go'roxonani oltin kumush koni deb qolgan o'xshamaylar, ha? 2-3 kun bo'ldi, zodini ochmadim. Ular nemisni akab go'roxga qo'ydi, qo'ydirek bir narsa bo'lmasa haqning. Onun olay karim yo'q. Sen har oyda az bo'lganda 3000 koy ep kel. Bo'lmasa go'roxonangni elib olaman. Ha? 3000 koy? Loatrat boshlig'i, sizlarni qoqsanam qilib o'tay demlar nima? Qiziq yo'q deganlar. Unda qadamni qo'rqatmasang-chi, sening o ishingga ko'nglimda samba. Loatrat boshlig'i, sizlar agar bundaq deb turasizlar, nima bo'ldi? Go'roxonni ochmay. Biz ata go'roxonni banasining hammani ep chiqib, tang bo'lishaylik. Menga tahdid selayotamsan qandaq? Sizlar 3000 koy desizlar, men qandaq chiqara olayman 3000 koyni? Hamisi qanchalik chiqara olaysan? Ish qilib javob bergan xotirlagan hisobotda qanchalik bo'lsa, hammasini menimcha tang bo'lsak bo'larmikin? Sen saxta hisobot bilan meni aldamaydigansan. Voy, Loatrat boshlig'i. Mening yuragim har qancha yo'g'on bo'lsa-mu, bunda qilishga jur'at qilmayman. Men boshqalarni aldishim mumkin, biroq sizlarga nima gap bo'lsa shuni deyman. Ozroq yurishga jur'at qilmayman. Rostini desam, biz sizlar deganda qon qarindosh aflardan tursak, qon qarindosh afka bir-birini hargizmi oldimaydi. Shunaqa, ha? Shunaqa emasmi? Mushini bilsanglar bo'ldi. Hey. Biroq mening fikrim, yo'q meni yotib qiladigan bo'lgan ekan, sen elib olsang bo'lmamdi. Mening yaxshi ko'rdig'im 3-yanga tursa. Unda vat yo'meni nima qilaman? Hey. Ahmaq, sen yo'meni olsang, Li oilasiga kirib chiqib yurib 3-yangaga osonli yiqilish olaysan. Bundan keyin doim birga bo'la olaysan. Bu degan tepulg'isiz fursatchimi? Sizlar Leylavshanning yo'miga loyiq tepmaganini ongini bilaman. Allaqachon tep bo'lgan gap. Hay, uning ishini buzmasang bo'lmadimi? Ha? To'g'ri. To'g'ri. Buni davlatning vositali qutqizish desak bo'ladi. Davlatning vositali qutqizish degan nimasi? Buni-chi, sohibjamoqni vositali qutqizish deymiz.
To'g'ri. Sen Jamolni vazli qutqizish. Ha, nim qilganlar bu? Lavshan, sizlarning oilanglarni ish uchun o'zim oldingizga keldim. Oo, Van Begim, çapa çekipla. Yame, çay koy. Bo'ldi. Hukumat ishidi, deb bo'pli ketaman. Qani desler. Luatrat boshlig'i sizni Yomeni yotliq qilsa 8000 koy to'y seliq topshirsin dedi. Nima? 8,000 koy topşıram diye. Luatrat boshlig'i mushu eng oz dedi. Muşu tehi az mı kan? Hadi Lavshan! Mana nima vaqiraysiz? Acaba pulni gibini chiqarishni sakrab ketdingiz-ku. Siz shu qanchalik eg'iz ufratdim bilamsiz? Vay Van Çoko. Ben Yomeni aran 10 necim o yeri ba Ademge yatlık kılıdıgan tursam. Seni menden 8,000 koy alamla. Topshirmabsiz ixtiyoringiz. Amsa, qizingizni yotliq qilmang. Yatlık kımsam kımaptı ben. Voy, uni bilan nima korim? Ben tapşıramayım ben. Hey! Bu nankipi Van Çokur. Sen kışta aşk ağan kağıdek. Ha? Küçük gelip Adem çokulmakçı mı? Ha? Kimni tillavatdilar? Kim bulattı? Van Çokur'un dıllavatı ben. O bayı bana Yavmeni yatlık kısan 8,000 koy toy sırıkı alımen davatıdı. 8,000 koy. Voy hey, nimanç köp. Endi qandaqmı qılamız? O bana pulunu tapşırmasan Yavmeni yatlık kımaysan degen idi. Ha? Makul, yatlık kımısam kımattı ben dedim. Rastlı yatlı qımmanla. Rastlı yatlık kımayım ben. Kim yatlık kımıgıdek? Dadınız yavmezin yatlı qımmayman deydi. Yavme! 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 Şikayetçim! Yavme! Yavme! Yavmeza! İşini aç! Yavmeza! Abba! Çatak buldu! Bu İslam! Yavmeza işini aç! İşini çaksınız bulmaydı. Siz bu işini Kadar onun bulmaydı! Yavmeza bulmaydı! Asla Adem. Yavmeza bulmaydı! Çaksınız bulmaydı. Yavmeza! Asla benim işim. Yavme senin nim kıgınım! Yavme! Hey! Asla! Hey! İşimle çekip ettiniz. Adem tutkusanlar mı? Derizden kirsanlar bulattık o. Ne bileyim işimle çekip etsinler. Ha? Benim yaşığım yok! Ha? Benim yaşığım yok! Yen urandılar! Hep bak anlıp duruş! Ya Umeyza! Senin ölgün kese isil olam sen, ha? Seni bekip çok kıgıca kalçilik pul ketkinini sen bilemsen, ha? Ülü olmen deple ülüdüğün iş yok! Sen, biz seni bakkal pulunun hemmisini kaydırtıp andın öl! Dada! Nemi dep yürüydüler? Sen erinin derdide sarak bulayay dep kapsan. Ha? Ergi tigemisan, ülemsen. Ha? Van Çokur taş sanısa, ben kum sanayım ben. O 8,000 koy toy sılıkını alımen dese, ben onu tapşırmayım ben. Yomey, ben sana teyhimi namrat birsini giyip verim ben. Ha? Tehimin namırat birsini tep verem la! Toğra! Yomey, hatırcam bol. Ben seni çokum yatlık kılımen. Onun üstüge Van Çokur'a bir tiyinimi toy sılıkı tapşırmayım ben. Yavme! Öy kırıp tamak ye. Yürü. Vay, kirmeymen. Siz şunca çıraylık durup yatlık bulamaydınız mı? Yürü. Yatlık bulmayman. Qalaymiqan sözlümen. Yatlık bulmasanız öyden çıkıp ketişinizin nima acıdı?
to'la qalaymaqan o'yladi bo'lmay, yuring. Kirib tamoq ye. Oy. Kızğançılık qilib, jiq ichib olib, aroqda o'tib ketishingizdan qo'rqmamsiz? Aroqni o'lib kelsammi, yaxshi bo'ladi. Ey Lojan. Siz to'lamni ochig'ini keltirmang, ha? Men sizning qizingizni yatliq qilishni ham to'y siliq topshirmaslikni o'ylayotganingizni bilaman. Men bugun sizga siliq topshirmaslikning amalini deb belgili keldim. Nima? Sizlar menga dapramla? Lan qarang. Men qandaroq ekanman? Hech qanday emas. Lilojan. Men sizga kuyov bo'lsam, xushal bo'lasiz-ku deyman, ha? Nima? Kuyov bo'lsam, Men garchi sal qiyinroq bo'lsam-mu, ha? Nima degan bilan hukumat odami ish qilib, bir-birimizga mos kelamiz. nima? Bu gaplaricha sizlar yomini olaman demoqchimi? Oo, agar siz yomini menga bersangiz, men sizni dada deyman. Voy yüzü qilin. Voy cho'qor. Sizlar degan bir qeri poytaq, ha? Yuzlarimi cho'qor bo'lib ketgan. Shuncha yoshga kirib qilibmi? Texi menga kuyov bo'lmoqchimisizlar? Yo meni men texi seniga beramdim, ha? Ko'zimda yo'qolsa, yo'qolsa. Lilojan! Siz meni haqoratlashga petindingizmi? Ha? Ma'qul. Men yomini yasliq qilmayman. Lilojan! Siz yomini yasliq qila olasizmi? Men ismimni ta'tir yozaman. Ha, Senin ismlerini ta'tir yazsınmı? Ben degan savadsız. Ha? Mening ismimni ta'tir yazsınmı? Baribir. Lilojan, siz yomini mendan boshqasiga berolmaysiz. Sen! Xumper! Xam xiyal qilma. Yo'may umr bo'yi o'ltirib qolsinmi? Sendek nimaga harigiz bermayman. Hey, beni keşim! Bak çokur! Beni keşimle kaytırıp be! Bak çokur! Keşimle kaytırıp be! Şembigim! Oy! Ayaklarının böbreğini kıymetli o! Bir peyni, bir kotur iş işlep ip ketdi! Ay, Şembigim! Siligi desem, yovmezinin işi ters küçük gidek! Nima? Tez küçük gidek? Ben nurgun yegi berip edim, ular yeni valdı! Hiç kim onu mu deydiseler? Yovmezinin işiga, men her kızımı yordam kılamıqdakman, yordam kılamıqdakman! Mo'shan ana! Biz sizning jiroq yaqinga danqiba elchi ishkanligingizni obdan bilamiz. Ay! Ha? Bilaman. Siz meni pulni qisib olarmikin deb ansirayotsiz. Asta, men pulni ko'proq bersam bo'ludi emasmi? Ay, Şembigim! Men bundaq demedim. Silni pulni ko'p bersilmi? Men sizlarga kuyov tepib beramigidakman. Şembigim, yovmezinin ishini o'zlari bir taraf qilgan bo'lsalar, men buningga yordam qilamigidakman. O'zlari bir taraf qilalar. Mo'shan ana! Ketmay turing. Ulanettekir Van Çokkur! Etara! Asta! Uxum ben! Lilojan, kuyovlik qilmani men tayyor.
Kallanızdan açan ölse bana den cumo. Ruhum be! Mine acep yeriktirdi oğlum! Yağmay! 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 Men bozor kirib yengni ipi akamoqchi edim. Billa boramdiq. Mening mijozim yo'q. O'zingiz beravering. Amsa o'zim boray. Hay, 3-yanga. Minishdi. Ota-onamning salomatligi ancha yaxshi emas. Buniki ularning holidan ko'proq xabar ib qo'yasiz. Mashinami deb yuramsiz? Hay? Sizlar endi xotirjam bo'linglar. Men endi o'ylab olmayman. Bu gapingiz to'g'ri bo'ldi. Siz bunday o'ylagan bo'lsangiz, men xotirjam bo'ldim. Amsa, men mangay. Ma'qul. Vay, üçüncü yenge. Özünüz yalnız pazara çıkıpsınız mı? Amsa qancha odam chiqsaq bo'ladi? Vay vay. Siz ya çırkalpak yiyemapsınız, ya küllük götüremapsınız. Yüzünüzde kardan ketişten korkmamsınız. Ha? Tutundagi. Sizlar nimalar degan bilan hukumat amaldori. Ko'p kunduzda adab kerak bo'lganlar tuzuk. Ha? Üçüncü yenge. Üçüncü yenge. Nima ishdi? Üçüncü yenge. Siz bilen ben bir paranlaşa degan edim. Ben şu müsaadenizle itelemem mi? Hayır, üçüncü yenge. Üçüncü yenge. Dadınızga gibimi yetkizip koyuyorum. Ha? Ben desem, ben onuğa kuyov ol bolsam, o koşular mı, koşulmaz mı? Dadamga teguvchi bo'lmasalar, men hargiz qo'shilmayman. Vay vay, neymiş ka? Sizlar bu niyatlardan baldiroq yansılar, ha? Üçüncü yenge. Üçüncü yenge. Yağmur'un toy silikini tapşırmaslıkını sözletsek buladı emas mı? Rostmi? Ha. Ben bile bırakıdım bile buluşka makul bolsunuzlar. Hamxiyar qilmasizlar. Üçüncü yenge. Eğer Yağmur'un toy silikini tapşırması olmasa, meyip kıtaksın. Tüy, uyatsız. Korkmaydılar da mene. Yağmay! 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 Baba! Ha? Neymiş? Yağmayni ko'rdinglarmi? Ya, Chatoq bo'ldi. Bu uydan chiqib ketgan o'xshaydi. ha? Men qo'yvat deyman. Qarizni shuncha uzun so'rgan turib, yana tin olmoqchimisan? Urala! Ay! Sizlar uni urmanglar! Sen ona nemisi? Men uni so'zsi! Tutib ol. Ona hali paysi bor qiladi. Ona hali paysi bor ekan. Endi uni pojxonaga setib, qarzni qaytirib olaylik. Sonimni qo'yvat. Uni setvatma. Men qarzni qaytiray. Sening puling bormi? Sening nadin puling bo'lsa, qara. Menda pul bor. Sende pul bormi? Meni qo'yib yetinglar. Sende rostli pul bormi? Ular meni avval Uni qo'yadi. qo'yvat.
380 koyke. Kalan 120 koyne keler aydı kaytır. Yer ala. Voy voy. O'tiranchi aka, nemish bu? Haq shundaqmi qarz olib ketamsan? Ben... Dadam seni beka beqibdi, ha? Hey, Yomey. Sen ne paraydaysan? Öydün nimşik çıkıp kettin, ha? Etti. Men tak chiqib royba bo'laman. Rohibe buluman? Yomey, sen hergiz undaq qilma. Asta. Ish qilib men yotib bo'lmagandan keyin royba bo'lganim yaxshi aka. Yomey, sen baya dadam seni bika beqib diken demigenmidin? Sen mushunda qil chiqib ketsang, dadam apam ozaplanmamdi. Yomey, 3-yanka ekan. Yomey, 3-yanka. O'tiranchi aka, men bilan qaytib keting. Qaytmayman. Hey, nega borsiz? Qaytmayman ish qilib. Yomey, dadam apam uyda bek ansirab ketyotdi. Shundaq. Ular yashnib qolgan tursa, agar og'rib qolsa qanday qilamiz? O'tiranchi aka, uni nasihat qilmamsiz. Nasiyat qilayotganimni ko'midingizmi? Yomey, yuring, qaytmayman dedim ku. Yuring, ish bo'lsa, dag'andan keyin so'z söyle, ha? Yura. Ay, Yomey uxlab qoldimi? Uxlab qoldi. Bo'ptilar. Biz onunğa vaqtida birini tep beraylik. 18-19 yaş kirib qolgan qiz bola tekki-tukki жүрsa, yana kelib Van Cho'qur onun tamasını жүрib etibdi. Biz onu bu niyetidan yandırıp öteylik. Muşyan ana yordam qilamam diken. Vay vay. Özümüz tapmamdık. Hey, İrem, dur, bu yak gele. Ha, bu otunun ne? Satam sen. He, Sen kayalık. Moşiyalik. Oo, ben seni acep tanımaydıkken ben o. Men kichigimdan sarganda bo'lib жүрүp, mo'sha kelib qolgan. Ilgari askar bo'lib, Alvaslanni yo'qotgan edim. Yaralang'ashqa qaytib kelaladim. Yaxshi. Turmush qurdingmi? Turmush qurash? Ha? Men bugungi topsam, ertaga bo'lmasa, qandaqmi turmush qura olayman? Ha, atanang bormi? O'lib ketgan. Amsa akfka açsana Men la yolg'iz bola. Yaxshi. Bu otunun ne? Men alay. Uyimga apırıp egi. Ma'qul. Jigit. Kira. Ha, bu yerda bir dap aramag'in. Su ichgin, ha? Ma'qul. Dadisi, kim gap qilyaptilar? Hey, xotin. Hey, bu yoqqa chiqinglar. Hey. Jigit. Qandaqroq ekan, ha? Kim qandaqroq ekan? Hey, men Yomeyga loyiq tepib keldim. U? Su ichib. Rahmat. Yomiza! Yomiza! Nima? U qandaqroq ekan? Qandaqroq ekan? Nima qandaqroq ekan? Yomiza, o men sana tepib ekelgan loyiq. Qara baqa. Qarsam nima bo'lmoqchi edi? Yana shugu to'y seliq tiliga ilinsila, yana yo'q chiqadi. Ha? Hey! Yomey! Yomey! İştinin adam işligiz gelse yaxshi yomon qara. Karlar bomsun işini özümüzün jönдөмөндөк. Şunisi onun xalaş xalmasılığını bilmeyimiz de. Üçüncü gelen.
Bugün tushda u mushada tomoq yesin. Ha. Siz onunla hamroh bo'lg'ach, uningdan gap epiqing, ha? Ma'qul.人性多一点儿是人，狗性多一点儿是狗。有人有时是人，有人有时是狗。红楼巨浪客头上，时代风云冷黄昏。自古多见人变狗，现在相看狗变人。收捐，抓壮丁，开档雇人民骂他是狗官。王保长，芝麻官狗腿子一个乱收捐，抓壮丁，开档雇人民骂他是狗官。人性多一点是人，狗性多一点是狗。有人有时是人，有人有时是狗。红楼巨浪客头上，时代风云冷黄昏。自古多见人变狗，现在相看狗变人。